Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun biz sizlar bilan 20-asr o'zbek adabiyotining yorqin vakili, 20-asr o'zbek she'riyatida o'zining noyob asarlari bilan o'rin egallagan O'zbekiston xalq qahramoni Abdulla Oripovning hayoti va uning ijod yo'liga bir nazar tashlaymiz. Bugungi mavzumizni 3 reja asosida taqsimlab olamiz. 1 rejamiz Abdulla Oripovning hayot yo'li, 2 rejamiz shoir ijodiga bir nazar va 3 rejamiz shoir tarjimalarini o'zida aks ettirgan shoir mohir tarjimon deb nomlanadi. Abdulla Oripov O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston davlat madhiyasi muallifi va jamoat arbobi. U hozirgi o'zbek she'riyatida inson qalbidagi murakkablik va ziddiyatlarni teran, haqqoniy, o'ziga xos betakror kuylagan ulkan ijodkordir. Abdulla Oripov hozirgi o'zbek she'riyatiga yangicha badiiy tafakkur yusunlarini olib kira oldi. U tub mohiyati bilan Ahmad Yassaviy, Mir Alisher Navoiy, Zahiriddin Muhammad Bobur, Abdulhamid Cho'lpon, akademik G'ofur G'ulom singari ijodkorlar badiiy an'analarining davomchisidir. Shoirning butkul ijodi milliylik ruhi bilan sug'orilgandir. Abdulla Oripovning biografiyasiga to'xtalanadigan bo'lsak, Abdulla Oripov 1941-yilning 21-mart kuni Qashqadaryo viloyati Koson tumani Nikos qishlog'ida dunyoga keladi. Shoirning otasi Orif Ubaydullayev kolxoz raisi bo'lgan. Onasi Turdixol momo ko'pchilik o'zbek ayollari singari mehnatkash, xokisor inson bo'lgan. Oilada Abdulla Oripovlar 8 farzand bo'lishgan va 8 farzandning 4-tasi o'g'il va 4-tasi qiz bo'lgan. Aynan Abdulla Oripov shu o'g'illarning eng kenjasi, ya'ni farzandlarning o'g'illarining eng kenjasi hisoblangan. Abdulla Oripov yoshlikdan ilmga chanqoqligi, tirishqoqligi bilan ajralib turgan va uning samarasi o'laroq 1958-yildan bo'lajak shoir maktabni oltin medal bilan tamomlaydi. 1958-yilda o'rta maktabni medal bilan tamomlagandan keyin Abdulla Oripov Toshkent Milliy universitetining jurnalistika fakultetiga o'qishga kiradi. Va aynan maktabdagi yoshlikdagi tirishqoqliklari universitetda ham o'zini samarasini beradi va natijasini ko'rsatadi. U universitetni 1963-yilda imtiyozli diplom bilan yakunlaydi va shundan so'ng o'zining mehnat faoliyatini turli xil nashriyotlarda, turli xil idoralarda davom ettiradi. Jumladan Abdulla Oripov 1963 va 67 yillar oralig'ida Yosh gvardiya nashriyotida muharrir bo'lib ishlashdan boshlaydi o'z mehnat faoliyatini. 67 va 74 yillar oralig'ida G'ofur G'ulom nomidagi adabiyot va san'at tahririyati muharriri va bosh muharriri lavozimlarida faoliyatini davom ettiradi. 1974 hamda 76 yillar oralig'ida O'zbekistonning yirik adabiy jurnali hisoblangan Sharq yulduzida bo'lim rahbari lavozimiga tayinlanadi va mehnat faoliyatini davom ettiradi. 1972 va 1982 yillar oralig'ida Abdulla Oripov O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida adabiy maslahatchi, uyushmaning Toshkent viloyatidagi bo'linmasini aynan kotibi lavozimida ishlaydi. 1983 va 1985 yillar oralig'ida Gulxan jurnalida bosh muharrir bo'lib, o'z faoliyatini davom ettiradi. Bundan tashqari, 1988 yilda Abdulla Oripov O'zbekiston mualliflik huquqini himoya qilish qo'mitasiga rais etib tayinlangan. 1996 va 2009 yillar oralig'ida O'zbekiston yozuvchilar uyushmasiga raislik qiladi va uyushma faoliyatini juda ajoyib va o'sha ijodkorlar bilan davom ettiradi. 1995 yildan boshlab Abdulla Oripov she'riyat bilan bir qatorda O'zbekiston Respublikasining siyosiy vaziyatlarida o'zini iqtidorini ko'rsata boshlaydi va aynan o'sha yildan boshlab O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi 1 va 2 chaqiriq majlisi deputati, 2005 yildan boshlab esa Oliy Majlis senatori etib tayinlangan. Deputat va senator sifatida ham faoliyat yuritgan. Bundan tashqari shoir, Kaliforniya fan, ta'lim, sanoat va san'at xalqaro akademiyasining a'zosi bo'lgan. Ardoqli shoirimiz umrining so'nggi yillarini AQShda o'tkazadi. Abdulla Oripov 2016 yil 5 noyabrga o'tar kechasi Texas shtati Houston shahri kasalxonasida 75 yoshida uzoq davom etgan xastalikdan so'ng bu dunyodan ko'z yumadi.
Abdulla Oripovning talabalik yillaridanoq uni iqtidori shoir sifatida kitobxonlar e'tiboriga tusha boshlaydi va shoir sifatida tanishni boshlagan. Bunga o'sha vaqtlarda Toshkent davlat universitetida o'qigan va ishlagan o'zbek adabiyotining bo'lajak yutuq vakillari ham o'zining katta hissasini qo'shganligini ko'rib o'tamiz. Mana shunday insonlardan biri o'zbek adabiy tanqidchiligining eng noyob yirik namoyandasi bo'lgan Ozod Sharafiddinov, Matyoqov Qo'shjonovlar bo'lgan. Keyinchalik Abdulla Oripov she'rlari bosilib chiqa boshlagandan keyin o'sha vaqtlardagi o'zbek adabiyotining yutuq namoyandalari bo'lgan akademik G'ofur G'ulom, Mirtimir, Abdulla Qahhor va Oybek domlalardan saboq oladi. Bu haqda shoir o'zining xotiralarida yozib qoldirgan. Oripov yozuvchilar uyushmasiga raislik qilgan kezlari O'zbekiston eng yangi tarixi adabiy jarayoniga rahbarlik qiladi. Uning she'rlari Muhammad Yusuf kabi ko'plab shoirlar ijodining shakllanishiga o'z adabiy ta'sirini o'tkazadi. Shoir va jamoat arbobi O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Oripovning Tilla baliqcha, Men nechun sevaman O'zbekistonni singari dastlabki she'rlari talabalik yillarida yozilgan va o'zbek she'riyatiga yangi, iste'dodli va o'ziga xos ovozga ega bo'lgan shoir kirib kelayotganligidan darak bergan. Ko'p o'tmasdan shoirning 1965-yilda Mitti Yulduz nomli ilk she'rlar to'plamining nashr etilishi she'riyat muxlislarida paydo bo'lgan shu dastlabki tasavvurning naqadar to'g'ri va aniq ekanligini isbotlab tasdiqlab beradi. Shundan keyin shoirning 1966-yilda Ko'zlarim yo'lingda, 1969-yilda Onajon, 1971-yilda Ruhim O'zbekiston va 1974-yilda Xotirot, Yurtim shamoli, 1979-yilda Yuzma-yuz, Hayrat singari she'riy to'plamlari va 1981-yilda Najot qalasi, 1983-yilda Yillar armoni, mustaqillikdan so'ng aynan Haj safari bilan bog'liq bo'lgan Haj daftari, Munojot va 1996-yilda Saylanma, 1999-yilda Dunyo hamda 2003-yillarda Shoir yuragi singari she'riy kitoblari nashr etilgan. Abdulla Oripovning o'zbek she'riyatiga o'tgan asrda 60-yillarida sobiq sovet jamiyatida esa boshlagan yangi shabadaning ilchi sifatida kirib keldi. U dastlabki she'rlaridan boshlab milliy she'riyatda yangi poetik tafakkurning qaror topishi yo'lida ijod qildi. Turmushda paydo bo'la boshlagan yangicha qarashlar, kishilarning ruhiy olamidagi evrilishlar, fikr va xatti-harakatlar erkinligiga bo'lgan ehtiyoj Abdulla Oripov she'rlarining g'oyaviy mundarijasini belgilab beradi. Shoirning dastlabki she'rlaridagi romantik kayfiyat asta-sekin o'z o'rnini falsafiy mushohadalarga bo'shatib, shoirning hayotda ro'y berayotgan voqea va hodisalarga munosabatini faol tus bera boshlaydi. Shu ma'noda Tilla baliqcha, Qo'rqxona, Genetika, Olamonga kabi she'rlar Abdulla Oripovning lirik she'riyat ufqlarini hayot muammolari tasviri hisobiga kengaytirib borayotgandan darak bera boshlaydi. Xuddi shu narsa Oripovning doston janriga murojaat etishi va lira-epik tasvir imkoniyatlaridan samarali foydalanishiga sababchi bo'ladi. Abdulla Oripov 1978-yilda Jannatga yo'l, 1980-yilda Hakim va ajal, 1988-yilda Ranchkom kabi dostonlarda ma'naviyat masalalariga alohida e'tibor berib, kishilarning ruhiy olamidagi ayrim qusurlar bilan ilmiy texnik taraqqiyot va tafakkurning parvozi o'rtasidagi ziddiyatlarni ochib tashlaydi. Shoirning she'riy to'plamlari hamon katta adadlarda hozir kungacha bosiladi. Uning nomini abadiylashtirish maqsadida Adiblar xiyobonida Qarshi shahrini markazida haykallari o'rnatilgan. Abdulla Oripov nomi bilan u tug'ilib o'sgan viloyatning markazida ijod maktabi ochilgan. Endi Abdulla Oripovning aynan o'z she'rlari haqidagi fikr-mulohazalariga to'xtalib o'tamiz. Abdulla Oripov o'z she'rlari haqida shunday deydi: Mening deyarli har bir she'rim hayotdagi ma'lum bir voqea hodisa bilan bog'liq. Jo'nroq qilib aytganda, har birining turkisi bor. Abdulla Oripov Ayol va Tilla baliqcha she'rlarida mening har bir she'rimning turkisi bo'lgan deb yozadi. Shoir o'z xotiralarida, masalan, Ayol deb nomlangan she'rim urushdan qaytmagan amakilarimning bevalariga bag'ishlangan deb aytadi.
Ishxonamiz yonida bir sassiq hovuz bo'lib, undan 3-4 ta tilla baliq og'zini kappa-kappa ochganda, ular holatda kun o'tkazardi. Boshqa shoirlar qatori o'sha baliqlarning holiga achinib, men ham tilla baliqcha degan she'r yozib, balolarga qolganman. Emishki, sassiq hovuz deganda sovet tuzumini nazarda tutganman. Demak, kim haqiqatdan ham bir gap bor ekan. Arqon ularni ko'ziga ilon kabi ko'rinibdi deb o'z xotiralarida Abdulla Oripov eslab o'tadi va tilla baliqcha she'rini sizlarga e'tiborlaringizga havola qilamiz. Tuxumdan chiqdi-yu keltirib uni. Shuloyqa hovuzga tomon otdilar. Tashlandiq shoq yib o'tadi kuni. Xoru xas xazonlar ustun yopdilar. Dunyoda ko'rgani shu tor hovuzcha va mudroq tonlarning achchiq xazoni menga alam qilar. Tilla baliqcha bir ko'lmak hovuz deb bilar dunyoni. Bundan tashqari, uning she'riyatida vatanga muhabbat, ona tilini izohlash va o'zbek xalqini madh etadigan bir qancha qasidalar yozilgan va uni men uchun sevaman O'zbekistonni va ona tilim yoxud O'zbekiston qasidasini yozilishida ham bir qancha turtkilar sabab bo'lganligini eslaydi. Buni yozilishiga nima turtki bo'lgan deyilishi mumkin. Gap shundaki, vatanning butun Sovet ittifoqi deb uqtirib turilgan bir paytda menga O'zbekiston nima bo'ldi ekan degan savol yuragimni tubida paydo bo'lib, Hoy nahoy vatanim O'zbekiston deb she'r yozgan bo'lsam, tilimizning har qadamda yerga urilayotganini ko'rib, ona tilimga nomli she'rini yozganman deb xotiralarda eslab o'tadi. Ona tilim she'ri. Ming yillar kim bulbul kalomi, o'zgarmaydi yaxlit hamisha, ammo sho'rlik to'tining holi o'zgalarga taqlid hamisha. Ona tilim, sen borsan shaksiz, bulbul kuyin she'rga solaman, sen yo'qolgan kuning shubhasiz, men ham to'ti bo'lib qolaman. Abdulla Oripov she'riyatida bundan tashqari faqatgina falsafiylik bilan bir qatorda falsafiylikdan oldinroq boshlangan ishq muhabbat borasida ham, sevgi borasida ham bir qancha she'rlari bor. O'zining o'sha birinchi muhabbatim she'ri haqida shunday aytib o'tadi. Bu she'r il orasida nihoyatda mashhur bo'lib ketadi. She'rga bastalangan qo'shiq ham o'zbek estradasining oltin fondidan joy oladi. Shoirning o'z suhbatlaridan birida ushbu she'r haqida shunday deydi. She'rning yozilganiga 50 yildan oshdi. Yozilganda oddiy she'r edi. O'qib olaverasiz. Boshqa hech qanaqa gapi yo'q. Bu she'rni hofizlar 40-50 yildan beri aytib kelyapti. Hodi to'xtashda muhabbat ul eski narsa. Har bir qalb uni yong'orda degan gapi bor. Odam bolasi tirik bo'lgandan keyin sevadi, seviladi. Men bu muhabbat mavzusida ko'p she'rlar yozganman. Bu muhabbat tuyg'usi borki, she'r bor, adabiyot bor. Aynan mana shu she'ri hozirgi kunga qadar Abdulla Oripov nomini abadiylashtirib kelmoqda deb aytishimiz mumkin. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasining hududida Abdulla Oripov nafaqat O'zbekiston hududida, balki jahon minbarlarida ham Abdulla Oripov nomini abadiylashtirgan narsa bu dunyo arenalarida kuylanayotgan O'zbekiston Respublikasining madhiyasi hisoblanadi. Aynan O'zbekiston Respublikasining madhiyasining muallifi Abdulla Oripov o'z davlati madhiyasini so'zi muallifi bo'lishiga muvaffaq bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi 1992-10 dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi Yuqori Kengashining 11-chi chaqirig'ida qabul qilingan. Madhiyaning yaratilish tarixi O'zbekiston SSRning birinchi madhiyasi bilan bog'liq. Sababi 1946-yilda SSRning ilk madhiyasi paydo bo'lgan, O'zbekiston ham o'z madhiyasini yaratishga kirishib ketishadi. O'sha vaqtda madhiya musiqasi tanlovida ijodni boshlagan bastakor Mutal Burxonov musiqasi g'olib deb topiladi. 1967-yilda O'zbekiston SSR madhiyasi matniga ayrim o'zgartirishlar kirita boshlanadi. Shoir Turobtulla matnni o'zgartiradi, musiqa esa o'zgartirilmaydi. O'zbekiston Respublikasi 1991-yilda mustaqillikka erishgandan keyin mustaqil O'zbekistonning yangi madhiyaga bo'lgan ehtiyoji paydo bo'la boshlaydi. Tanlovda Mutal Burxonovning musiqasi va Abdulla Oripovning yangi matni bilan yaratilgan madhiya g'olib deb topiladi. Aynan mana shu madhiya borasidagi xotiralarda Abdulla Oripovning farzandi Shoira Oripova shunday xotirlaydi. Otam madhiyaning ikkita variantini ism familiyalarini ko'rsatmasdan anonim tarzda yuborgan. Shu ikkita matn varianti ham tanlovning birinchi bosqichidan o'tib, ikkinchi bosqichiga yo'llanmani olgan. Birinchilardan bo'lib matkani uyimizda baralla kuylaganmiz. Abdulla Oripov Sovet davri haqida avvalgi mafkura, ayniqsa Stalin hayotligi davrida shoirlar shaxs sifatida o'z yuragini ocholgan emas edi. Keyingi davrdagi muhit sharofati bilan bizning avlod shoirning yurakdagi dardlarini asta-sekin kuylay boshladi, ocha oldi deya o'z fikrlarini aytib bergan.
Asta-sekinlik bilan yolg'on yozishga umuman ehtiyoj qolmaydi deydi. Ayniqsa, O'zbekiston mustaqillikdan keyin ko'pchiligimiz behuda laylak haydab yurganimiz ma'lum bo'lib qoldi deb eslaydi. Umuman olganda, Abdulla Oripovning she'r va dostonlarida olg'a surgan ma'naviy muammolar mustaqillik davrida ayniqsa dolzarb ahamiyat kasb etib, shoirning xuddi shu masalalar tasvirida o'z davriga nisbatan ilg'orlab ketganini namoyish etadi. Ayniqsa bu holat uning aksari 90-chi yillarga qadar yozilgan she'rlarida bo'y ko'rsatadi. Uning ijodida bir tomondan G'ofur G'ulom lirikasiga xos falsafiylik ko'zga tashlansa, ikkinchi tomondan Hamid Olimjon she'rlariga xos musiqiy ravonlik va badiiy soddalik aks etib turadi. Mazkur ikki manba Oripov she'rlarida o'zaro tutashgan holda orifona she'riyatning asosiy xususiyatlarini ifodalab keladi. Shoirning so'nggi yillar lirikasida tuyg'u va kechinmalar tasviri susaymagan holda yana bir muhim fazilat bor. Bu Oripov she'rlariga liroepik tasvir unsurlarining ko'plab kirib kelishidir. U mustaqillik yillarida adabiyotning rang-barang tur va janrlarida ijod eta boshladi. Bu davrda tarixiy adolatning tiklanishi, o'tmishda yashagan sarkardalar va allomalar xotirasining izozlanishi Oripovni sarkarda Amur Temurning O'rta Osiyo xalqlari tarixiy taqdirida o'ynagan buyuk rolini ko'rsatuvchi Sohibqiron she'riy dramasini yozishidan ilhomlantirildi. Drama 1998 yilda yozib bitkazilgan. Xalq shoiri bu asarida qariyb 3 asr davomida hukm surgan qudratli Temuriylar saltanatining asoschisi va 15-chi asr Sharq uyg'onish davrining boshlanishiga ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy va madaniy sharoit yaratgan Amur Temur obrazini yorqin gavdalantirib berdi. Mazkur asar respublikaning barcha yirik teatrlari va qardosh mamlakatlar sahnalarida katta muvaffaqiyat bilan o'ynaldi. U Navruz va Mustaqillik bayramlarini o'tkazish bo'yicha yozilgan aksariyat ssenariylarining muallifi hamdir. Oripov yozuvchilar uyushmasiga raislik qilgan paytlarida O'zbekiston eng yangi tarixiy adabiy jarayonga rahbarlik qiladi. Bundan tashqari, Abdulla Oripov jahon adabiyoti durdonalarini o'zbek kitobxonlariga yetkazib berishda ham samarali mehnat qilib keladi. Uning qilgan tarjima asarlari o'zbek kitobxonlari orasida eng sevimli asarlar tariqasida qo'ldan qo'lga o'tib kelyapti va eng sevimli asarlar hisoblanadi. Shoir Dantining Ilohiy komediyasining Do'zax qismini Aleksandr Sergeyevich Pushkin, Nekrasov, Shevchenko, Ukrainka, Rasul Hamzatov, Qaysin Quliyev va Bayjeyev asarlarini o'zbek tiliga mohirona tarjima qilib, bu tarjimalarida o'zbek tilining naqadar boyligini ham ko'rsatib beradi. O'z navbatida uning asarlari ham boshqa tillarga tarjima qilinib keladi. Uning asarlari rus, ingliz, bolgar, turk, ukrain, turkman, Ozarbayjon kabi ko'plab xorijiy tillarga tarjima qilingan. Tarjima jarayoni men uchun eng ulug' maktab bo'ldi. Agar qog'oz ustida eng ko'p ter to'kkan bo'lsam, o'sha ham tarjima ustida to'kkanman. Ona tilimizning naqadar boy ekanligiga iymon keltirgan bo'lsam, o'sha tarjima jarayonida iymon keltirganman. Azbaroy tarjima asl nusxadan kam bo'lmasligi uchun tilimiz boyligidan imkon boricha to'liq foydalanish uchun izlandim. Til xazinamizdan so'zlar axtardim. Bunga nechog'liq erishganman, bu boshqa mavzu. Biroq ishondimki, bizning tilimiz hech bir mubolag'asiz jahondagi eng go'zal va badavlat tillardan biridir deb xotirlaydi o'zining tarjimonlik faoliyatini shoir Abdulla Oripov. Shoirning o'z she'rlari ham dunyoning turli tillariga, xususan rus, turk, boy aytib o'tganimdek turli tillarga tarjima qilinib keladi. Shoirning Rodnik, Ветер Родине, Любовь к жизни, Жажда весни, Удивление в сердце моего края, Сах гран, Благословенный Прожитной мной кабы 8-та рус тілге шири асарлары Тошкент ва Москва нашриотларыда босылып чыкады. Абдулла Орипповның Өзбекстан халқы үчін қылген мехнатлары инобатке алынып, түрлі хал дәрежедегі давлат мукафатлары білен тақдырланады ва давлат томондан итроф етілады. Шоир 1991 yilda Xalqlar do'stligi ordeni, 1994 yilda Do'stlik ordeni va 2015 yilda Italiya yulduzi ordeni bilan mukofotlanadi. Bundan tashqari turli xil unvonlar bilan ham taqdirlanadi. Masalan, 1983 yili O'zbekiston SSR xalq shoiri unvonini,
1998-yilda O'zbekiston qahramoni unvonini oladi. 1996-yilda teatr san'ati rivoji, Qirg'iz va Ozarbayjon xalqlari o'rtasidagi do'stlikni mustahkamlashga qo'shgan hissasi uchun Qirg'iziston Respublikasi faxriy yorlig'i, 1983-yilda Hamza nomidagi O'zbekiston SSR davlat mukofoti, 1994-yilda Alisher Navoiy nomidagi davlat mukofoti va 2007-yilda Vipo Creativity Award oltin medali bilan taqdirlangan. Abdulla Oripovning she'rlari o'zbek kitobxonlari va barchamizning qalbimizda abadiy qoladi va uning ruhi shod bo'lish uchun barchamiz uning she'rlarini muntazam ravishda mutolaa qilib borishimiz ayni muddaodir.